Akalardan Alloh rozi bo'lsin, shunaqangi tepalikda ishlashyapti. Отделка chi ustalarimiz. Qo'qon, Dang'aradagi obyektimiz. Faqatgina xonadon emas, bunaqangi katta приём dagi заказ larni ham qilamiz. Qo'qonda ikkinchi дом imiz. To'rtta podyezdli, birinchi, ikkinchi, uchinchi, to'rtta podyezdli. Romlarni plastik, ichini alyumin profildan qilib berganmiz. O'rnatishlar почти yakunlanib qoldi. Tashqari tomoni fasad ishlari ketmoqda, bo'yoq ishlari ketyapti. Bizda faqatgina eshik rom emas, pastki qismi, birinchi etaj qismini стеклянный oyna bilan o'rab beramiz. Birinchi etajda magazin bo'ladi. Xizmatlar bo'yicha bemalol aloqa chiqaverasizlar. 88 259 77 77.